Mehnat kodeksiga ish vaqti rejimi tushunchasi kiritildi. Bu bilan amaldagi mehnat kodeksida mavjud bo'lmagan, lekin huquqiy amaliyotda qo'llanilayotgan tushunchalarga huquqiy maqom va ta'rif berildi. Hujjat bilan ish vaqti rejimining turli xil variantlarini belgilash mexanizmlari joriy etiladi. Bu tartib mikrofirmalar yakka tartibdagi tadbirkorlik subyektlarida mehnat qonunchiligining soddalashtirilishi, ish beruvchilarga muddatli mehnat shartnomasini tuzish asoslarini sezilarli darajada kengaytirilishi, xizmat ish ularni o'tkazish va ishdan chetlashtirishni tartibga solinishdagi faoliyatlarni olib borish uchun qulaylik yaratadi. Mehnat kodeksiga ko'ra, xodimlar uchun ish vaqtining me'yoriy muddati haftasiga 40 soatdan ortiq bo'lmasligi, 6 kunlik ish haftasida har kungi ishning muddati 7 soatdan, 5 kunlik ish haftasida esa 8 soatdan ortiq bo'lmasligi shart. Shuningdek, ishning tugashi bilan keyingi ish kuni boshlanishi o'rtasidagi kundalik dam olish vaqtining muddati 12 soatdan kam bo'lishi mumkin emas. Ayrim toifadagi xodimlar uchun ular yoshi, sog'lig'i, mehnat shartlari, mehnat vazifalarining o'ziga xos xususiyatlari va o'zga holatlarni inobatga olib, mehnat to'g'risidagi qonunlar va boshqa me'yoriy hujjatlarga, shuningdek mehnat shartnomasi shartlariga binoan mehnat haqini kamaytirmasdan ish vaqtining qisqartirilgan muddatlari belgilanadi. Xalqaro mehnat statistikasi hujjatlarida ish vaqtini me'yordagi ish vaqti, haqiqiy ish vaqti hamda haq to'lanadigan ish vaqtiga ajratish tavsiya etiladi. Ma'lumot uchun, yangi tahrirdagi mehnat kodeksi rasmiy e'lon qilingan kundan e'tiboran 6 oy o'tgach kuchga kiradi. Qonun kuchga kirishi bilan 1995-yilda qabul qilingan O'zbekiston Respublikasining mehnat kodeksi to'g'risidagi qonun o'z kuchini yo'qotadi. Eslatib o'tamiz, avvalgi videolarimizda O'zbekistonda ish beruvchi maosh kechiktirilgan har bir kun uchun xodim ga kompensatsiya to'lash haqida ma'lumot bergan edik.